Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada Mohinur To'rabayeva. Qurilish sohasidagi davlat dasturlari ijrosi bo'yicha amalga oshirilayotgan nazorat tadbirlari yuzasidan Bosh prokuratura bo'lim boshlig'i Abdurahim Muhiddinov intervyusi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 10-dekabrdagi 43 sonli qarori bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida qisqacha to'xtalib axborot bermoqchiman. Shtablar tomonidan amalga oshirilgan ishlar, investitsiya va obod qishloq, obod mahalla va yangi O'zbekiston massivlari bo'yicha 15 mingdan ziyod obyektlarda kunlik tizimli monitoring ishlari amalga oshirilgan. Davlat dasturi ijrosi bo'yicha mutasaddilar faoliyatini samarali muvofiqlashtirib borish maqsadida Respublika shtabi tomonidan respublikaning barcha hududlarida o'rganishlar o'tkazildi. Yuklatilgan vazifa va topshiriqlar doirasida kamchilikka yo'l qo'ygan va o'z vazifasini lozim darajada bajarmagan 427 nafar mas'ullar intizomiy va 724 nafari ma'muriy javobgarlikka tortildi. 3000 dan ziyod mansabdor shaxslar shaxsan ogohlantirildi. Qo'pol qonun buzilish holatlari yuzasidan 185 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilib, 880 nafar fuqaro va tadbirkorlarning buzilgan huquqlari tiklanishi ta'minlandi. Shuningdek, qurilish sifati va ish hajmlarini to'liq bajarilishi o'rganilib, 1553 ta holatda sifatsiz bajarilgan 32 milliard so'mlik hamda 793 ta holatda hisobotlarga qo'shib yozilgan 38 milliard so'mlik ishlar bartaraf etilishi orqali e'tibor bering, sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarliklarning oldi olindi. Shu bilan birga, obyekt pudratchisini tanlashdagi korrupsiya holatlarini oldini olish maqsadida pudratchilarning reytingini haqqoniy tarzda inson omilisiz aniqlash va tender o'tkazishda adolatli raqobat muhitini ta'minlash yuzasidan takliflar ishlab chiqilib, hukumat tomonidan ushbu takliflarni amaliyotga tatbiq etish choralari ko'rildi. Shuningdek, obod qishloq va obod mahalla davlat dasturlari bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida har oyda mahalliy kengashlar va ommaviy axborot vositalari orqali aholiga hisobot berib borishlari ta'minlanmoqda. Bundan tashqari, Respublika shtabi tomonidan davlat dasturlari kiritilgan obyektlardagi qurilish, ta'mirlashlarni sifatli ustidan ta'sirchan jamoatchilik nazoratini kuchaytirishga alohida e'tibor berilmoqda. Shu maqsadlar uchun Telegram ijtimoiy tarmog'ida qurilishda nazorat deb nomlangan maxsus Telegram bot ishga tushirilgan hamda ishonch telefoni ishlamoqda. Fursatdan foydalanib, barcha fuqarolarimizdan davlat dasturlaridagi obyektlarda sifatsiz qurilish yoki boshqa salbiy holatlarni guvohi bo'lgan taqdirda Telegram botdan foydalanib, shtablarga xabar berishlarini va shu orqali jamoatchilik nazoratini amalga oshirishda faol bo'lishlarini so'rab qolamiz. To'rtko'l tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 45-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 11-chi sinf o'quvchisi Tohirjon va Gulruxsor Xurshidbek qizi tuman hokimligi va mutasaddi tashkilotlar tomonidan munosib taqdirlandi. Mamlakatimizda istiqbolli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning iqtidorini ro'yobga chiqarish, ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyatini samarali yo'lga qo'yish uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratish borasida izchil chora-tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Yoshlarni amalga oshirilayotgan islohotlarning faol ishtirokchisiga aylantirish, ilm-fanni o'zlashtirishga bo'lgan rag'batini oshirish, izlanuvchan va yaratuvchanlik faoliyatiga keng jalb qilish, jahon miqyosida vatanimiz dovrug'ini keng taratgan ajdodlarga munosib avlod tarbiyalash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida ham bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 45-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 11-chi sinf o'quvchisi Tohirjon va Gulruxsor Xurshidbek qizi prezidentimiz tomonidan yoshlarga yaratilgan sharoitlardan oqilona foydalangan holda ko'plab tanlovlarda faxrli o'rinlarni egallab, tengdoshlariga namuna bo'lmoqda. Hozirda Gulruxsor Tohirjon va Yoshlar ittifoqi sardori sifatida faoliyat yuritayotgan bo'lib, Qoraqalpog'iston Respublikasida faxrli birinchi o'rinni egalladi. Shu munosabat bilan tuman hokimligi, Yoshlar ishlari agentligi, To'rtko'l tuman yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda munosib qimmatbaho sovg'a bilan taqdirlandi. Qizim Gulruxsor yoshligidan kitobga mehr qo'ygan edi. Kichikligidan ertaklarni,
aytardı, işlerdi, hem de özü şiirler yazardı. Bunda babası ve buğusunun mihnetleri hem cüdeyem kette bulgen. Babası daim yanıge oturtırıp alıp, onun şiirlerini iştip, onge daima tar bilen karab kızım sen gelecekte kette adam bulasın, ben senge işan hemen deyip özgeçe bir işanç birerdiler. Mana şularning neticesi olarak mana kızım bugün cüdeyem kette yutuklarga erişipti. Tuman miqyosida, respublika miqyosida, O'zbekiston Respublikasi miqyosida faxrli o'rinlarni olib kelmoqda. Bundan bizlar ham cüdeyem faxrlanamiz. Kızımning birinchi ilk kitobi Qalbim tug'yoni deb nomlanadi. Bu kitobimiz respublikamizda chop etildi. Turli antologiyalarda she'rlari chop etilgan. Hozirda Turkiyada va AQShda antologiyalarda uning she'rlari chop etilmoqda. Mana shunday yaratib berilgan imkoniyatlar uchun tuman hokimligiga minnatdorchilik bildiramiz. Tuman hokimi Yoshlar ittifoqiga minnatdorchilik bildiramiz. Mana bugun qizimni shu mehnatlarini samarasi o'laroq kelib taqdirlashdi. Bundan juda ham xursandmiz va minnatdormiz. Muhinur To'rabayeva, Fayzulla Allabirganov, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. To'rtko'l tumanida tegishli tashkilot vakillari ishtirokida muhim masalalarni o'z ichiga olgan o'quv seminar o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi va O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-leytenant boshchiligida Qoraqalpog'iston Respublikasi huquqni muhofaza qiluvchi organlari, davlat idoralari va jamoatchilik ishtirokida o'tkazilgan qo'shma sayyor yig'ilishining ijrosini ta'minlash yuzasidan To'rtko'l tuman ichki ishlar bo'limi, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, adliya bo'limi, tuman xalq deputatlari kengashi deputatlari, tumandagi mavjud 37 ta mahalla raislari va profilaktika katta inspektorlari ishtirokida mahallada jinoyatchilik va huquq buzarliklarining barvaqt oldini olish yuzasidan o'quv seminari bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi hamda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri hamkorligida o'tkazilgan 49 sonli majlis bayonot qabul taraflaridan kelib chiqib, o'quv seminari bo'lib o'tdi. Ushbu seminarda barcha ishtirokchilar faol qatnashib, kelgusida jinoyatchilik va huquq buzarliklarning oldini olishda amalga oshirish lozim bo'lgan ishlarni belgilab oldi. O'quv seminarda tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi boshlig'i podpolkovnik seminar qatnashchilariga mahallada jinoyatchilikning oldini olishda davlatimiz rahbarining doimiy diqqat markazida turgan huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida belgilangan vazifalar ijrosi, bu borada mavjud muammolar va ularni hal etish masalalari, jinoyatchilikning oldini olishda mahalla instituti imkoniyatlari samarali chora-tadbirlari, barchaning oldida turgan yana bir muhim masala, yoshlar o'rtasida jinoyatchilikning oldini olish, tuman yoshlari o'rtasida turli xil illatlarning oldini olish, ularning huquqlari va qonuniy manfaatlarini ta'minlash choralari hamda tumanda huquq buzarliklarning oldini olish bo'yicha olib borilayotgan tizimli islohotlar xalqning tinch va osoyishtaligini ta'minlashga xizmat qilishi bo'yicha hamkorlikda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarga tushuncha berildi. Beruniy tumani Akrom fermer xo'jaligida mavsum boshidan yig'ib olish ishlarida faol qatnashayotgan terimchilar taqdirlandi. Erta bahordan dalaga ekilgan chigit unib chiqib, yoz faslida amalga oshirilgan agrotexnik tadbirlar natijasida kuzda oq oltin xirmonini yaratadi. Dehqonning mehnati o'z o'rniga tushib, daromadli bo'ladigan vaqti ham kuz oylaridir. Xirmonga baraka deya dala boshiga borar ekansiz, bekor yurgan biron insonni ko'rmaysiz. Hamma ish jarayoni bilan band. 2022 yil hosili uchun Beruniy tumanida 9200 gektar yerga paxta ekilgan bo'lsa, bugun aholi hosilni yig'ib terib olish ishlari bilan band. Tumandagi 1 sektor hududi, Bibozor ovul fuqarolar yig'inidagi Akrom fermer xo'jaligi 2022 yil hosili uchun 300 tonnadan ortiq paxta topshirib, shartnoma rejasini muvaffaqiyatli bajardi. Shuningdek, mavsum davomida faol ishtirok etgan va yig'im terim jarayoniga yaqindan yordam bergan barcha terimchilar, fermer xo'jaligi ishchilari munosib taqdirlanib, bayram dasturxoni yozildi. Beruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev barcha terimchilarga o'z minnatdorchiligini bildirib, sovg'alarni topshirdi. Madaniyat xodimlari ishtirokida konsert dasturi barchaga xush kayfiyat ulashdi. Qishloq ayollarini qadrlash, ularga e'tibor qaratish maqsadida joylarda turli xil tadbirlar tashkil qilinmoqda. Mavzuni To'rtko'l tumani misolida davom qildiramiz.
Yurtumuzning barcha qishloqlarida bo'lgani kabi Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ulubog' ovul fuqarolar yig'inida ham xalqaro qishloq ayollari kuni munosib tarzda nishonlanib, qishloq ayollarini ulug'lovchi tadbirlar hali hanuz davom etmoqda. Man oila va xotin-qizlar qo'mitasi raisi Inobat Jumabayeva ishtirokida o'tgan mazkur tadbirda ovuldagi faol xotin-qizlar va bir necha tadbirkor ayollar bilan birgalikda tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 37-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchi qizlari ham faol ishtirok etishdi. Yillar davomida mehnat qilib, hozirgi kunda nafaqada o'tirib kelayotgan barcha qishloq ayollarini, ya'ni tibbiyot sohasi, o'qituvchilik sohasi, fermer xo'jaligida ishlayotgan barcha soha vakillari mana shu bayram munosabati bilan ularni bayramona, ya'ni esdalik sovg'alari bilan, ularni tashakkurnomalari bilan keng tabriklab, mana shu chekka hududdagi ayollarimizga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Tadbir davomida nuroniy onaxonlar tomonidan urf-odatlar esga olindi. Maktab o'quvchilari ijro qilgan raqs esa yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Evvelleri üyde gülçülük ile şugullanıp, özüm kızıkkan güllerimizden köpeytirip, yaratılgan şaraitlerden faydalanıp, imtiyazlı kredit aldım ve istihkananı kengeytiriş için işlettim. Şu teyarlayan gültüvekteki güllerimizini, hududumuzdaki bir işte mektepke, bakçalarga yetkizip verdik. Ondan taşkarı teşkilatlarga yetkizip verdik. Ondan artışı yanını bazarga çıkarıp sattık, daromadimiz yaxşı. Biz bundan xursandmiz. Kelesi yilga xudo xohlasa, yana ko'proq daromad olishga harakat qilamiz. Oilamizga zarur bo'lgan narsalarni olishga reja qilganmiz. Shundan so'ng jamoat ishlarida faol qatnashib, madaniy va ma'rifiy tadbirlarda qatnashayotgan bir necha ayol-qizlar faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. To'rtko'l tumanida paxta yig'im terim ishlarida faol qatnashayotgan xotin-qizlar munosib taqdirlanmoqda. Paxta hosili yig'im terimida fermer xo'jaliklari va klaster korxonalari ishchi xizmatchilari bilan birga qo'shimcha daromad topish maqsadida ish bilan band bo'lmagan mehnatga loyiqatli aholi ham ixtiyoriy ravishda faol ishtirok etmoqda. Joylarda ilg'or terimchilarning munosib rag'batlantirilib borilayotgani ularning qiziqishini oshirmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ulubog' ovul fuqarolari yig'ini hududidagi elita urug'chilik fermer xo'jaligi sektor rahbari hamda ovul va fermer xo'jaligi rahbarlari terimda ishtirok qilayotgan ilg'or terimchilarga esdalik sovg'alari va paxta yog'i topshirishdi. Mana biz qishloq ayollarimiz biz paxta yig'im terimda yuribmiz. Yig'im terimimiz yaxshi. Mana fermerlarimiz, aksakallarimiz hammasi xabarimiz olib turdi. Hammasiga minnatdormiz. Biz xursandmiz. Terimchilarga har kuni issiq ovqat tashkillashtirilib, terim pullari kunma-kun dala boshda berib borilishi, homiylar tomonidan qimmatbaho sovg'alar topshirilishi ularning g'ayratiga hayrat qo'shmoqda. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.